barchaga assalomu alaykum. YouTube kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi mavzu: har kuni biz muntazam ravishda turli xil mahsulotlarni iste'mol qilamiz, ammo ularni qanday tayyorlanishi haqida o'ylab ham ko'rmaymiz. Va biz bugun sizlarga shunday mahsulotlar haqida gapirib beramiz. Do'konda xarid qiladigan mahsulotlarning 10 dan bittasi soxta hisoblanadi. Turli xil fabrikalardagi ishchilar qimmat mahsulotlarni oddiy arzon mahsulotlarga almashtira boshlashgan. Shu bilan birga katta mehmondorchilikda hech kim buni sezmaydi ham. Turli xil shunday mahsulotlar ko'pchilik o'ylashcha zahar emas, ammo odam organizmi uchun juda ham zararli. Ular shunchaki ma'lum mahsulotlarning arzon tovarlar va kimyoviy qo'shimchalar kiritilgan joyi hisoblanadi. Bunday mahsulotlardan biri bu müsli va granulalar. Müsli deyarli barchaning tongi dasturxonida uchraydi. Aksariyat insonlar tuxumdan voz kechib, müslini iste'mol qilishni afzal deb biladilar. Ammo müslining har bir gapida bitta kichkinagina yolg'on yashiringan bo'ladi. Müslining tarkibida deyarli 500% kaloriya va yuqori miqdorda shakar mavjud. Shu sababli agar siz haqiqiy müsli iste'mol qilishni xohlasangiz, quruq mevalar va kungiboqarning urug'larini aralashtirib chinakam nonushtadan bahramand bo'ling. Marmelad ayiqchalari. Har birimiz bir marotaba bo'lsa ham ularni iste'mol qilib ko'rganmiz. Ular juda ham yorqin va mazali shirinlik turiga kiradi. Ana endi sizlar bilan ular nimadan qilinishini bilib olamiz. Boshqa mahsulotlardan tashqari bu shakar, suv va sirop. Shu bilan birga shirinlikda jelatin ham qo'shiladi. Bu mahsulot turli xil cho'chqa va boshqa hayvonlarning terisidan olinadi. Bitta gap bilan go'sht mahsulotlarining chiqindisidan tayyorlanadi. Buni tasavvur qilish ham qiyin. Bu chiqindilar qayta ishlanadi va jiltin tayyorlanadi. Hali ham uni iste'mol qilishni xohlaysizmi? Shu bilan birga go'sht iste'mol qilmaydiganlar ham ehtiyot bo'lishlari lozim, chunki ularga ham maxsus ayiqchalar ham mavjud. Ular suv o'tlari va jelatindan tayyorlanadi. Gap shundaki, ularga o'simlik jelatini solinadi va bu hayvonlardan tayyorlanadigan jelatindan ham battarroq. Qisqichbaqa tayoqchalari. Deyarli ko'pchilik ularni sovuq iste'mol qiladi. Ammo ularda qancha qisqichbaqa go'shti borligini bilasizmi? To'g'ri javob esa hech qancha. Gap shundaki, qisqichbaqadagi tayoqchalari qisqichbaqadan emas, balki baliqning farshidan tayyorlanadi. Ushbu mahsulot Yaponiyada paydo bo'ldi, ammo boshqa davlatlarga yetib kela olmadi. Shu sababli yaponiyaliklar unga turli xil ziravorlarni qo'shib yuborishdi. So'ng ularni qizil rangi bilan bo'yab, qisqichbaqa deb tanishtirishdi. Agar ishonmasangiz, uning tarkibiga qarab bilib olishingiz mumkin. Pringles. Tabiiyki, barchamiz Pringlesda kartoshkalar mayda qilib to'g'rab yog'da qovurilgan deb o'ylaymiz. Ammo siz rostdan ham kartoshka deb o'ylagan bo'lsangiz, bu bunday emas. Pringles tarkibida 40% kartoshka, qolgani esa kraxmal va suv. Maxsus qurilma ularni aralashtiradi va mayda qilib to'g'rab chiqaradi va natijada mazali chipslar tayyor bo'ladi. Sharbat. Deyarli barcha ishlab chiqaruvchilarning mahsulotini tabiiy deb maqtashadi. Ammo qobiqdagi sharbatdan tabiiy siqilgan sharbatning ta'mi bir-biridan ancha farq qiladi. Shu bilan birga, fabrikalarda tayyorlangan sharbatning tarkibidagi kimyoviy moddalar tufayli u hattoki yillar davomida saqlanib turaveradi. Ammo tabiiy sharbat esa tez buziladi. Ana endi farqini bilib oldingiz. Kalbasa va farishta go'shtning o'rniga nima ishlatishadi? Bilasizmi? Kalbasa ishlab chiqaruvchilar hech qachon tabiiy go'shtni ishlatishmaydi, chunki ularning har bir bo'lagini qimmatga sotsa bo'ladi. Ularni shunchaki go'shtlarning qoldiqlaridan almashtiriladi va aralashtiriladi va bu qoldiqlar boshqa hech nimaga yaramaydigan holda bo'lib qoladi. Kalbasa va sosiskalarda kalbasa oqsillari go'shtni o'rnini bosadi va uning qadog'ida go'sht oqsillari deb yozib qo'yiladi. Turli xil go'sht qoldiqlaridan tayyorlanadi. Uni zararli deb bo'lmaydi, ammo foydali ham deyish mumkin emas. Uni biologik bahosi juda ham past. U organizmda hazm bo'lishi juda ham qiyin. Shu bilan birga kalbasa va farishga katta miqdorda yog' ham qo'shiladi.
Aksariyat hollarda yog'dan boshqa hech nima bo'lmaydi. Bunday farshdan tayyorlangan kotletalar qovurish vaqtida oqib ketaveradi. Shu bilan birga go'shtlardan tashqari bunday mahsulotlarga soyalar ham kiradi. Chunki hozirda barcha soyalar TGMO, hozirda toza yetishtirib chiqariladigan soyalar umuman qolmagan. Agarda bizning video 10 mingta like yig'sa, biz keyingi lavhalarimizda yanada ko'p qiziqarli, foydali va muhimi kerakli maslahatlar berishga harakat qilamiz. Tuzlangan sneklar. Ularni iste'mol qilishni yaxshi ko'ruvchilarning ta'kidlashicha, ularning tarkibida baliqning eng foydali mikroelementlari mavjud ekan. Ammo bunday emas. Chunki hozirda ishlab chiqarayotgan sneklarning tarkibida kimyoviy moddalar juda ham ko'p. Tayyor baliqlarni paketlarga solib qo'yishadi va u bunday yo'l bilan ko'p kesaklanadigan bo'ladi. Bu mahsulotlar asosan Xitoyda tayyorlanadi va pivo bilan birga iste'mol qilish uchun olinadi. Ammo ularning tarkibidagi moddalar biz o'ylagandek yaxshi emas. Masalan, tunetsning tuzlangan tayoqchalarini olsak, ularning tarkibida baliqdan ham ko'proq kimyoviy moddalar mavjud. U xuddi qisqichbaqa tayoqchalaridek tayyorlanadi. Ya'ni eng arzon oq baliqni olib, unga turli xil rang va hid beruvchi moddalar qo'shiladi. Shu bilan birga kalmarlar ham aksariyat odamlarning eng sevimli sneklaridan biri hisoblanadi. Bu yerda ham xuddi shunday holat. Mahsulotning tarkibida iste'molga yaroqsiz turdagi eng arzon kalmarlar solinadi. Ushbu mahsulotning kimyoviy moddalari unga hid va ta'm beradi. Yana bir qiziq ma'lumot. Bizda turli xil savdo belgilari mavjud va ularning barchasi Rossiyaniki deb yuritiladi. Ammo deyarli barchasi boshqa davlatlarniki bo'lishga ulgurgan. Mahsulotlar bizning yurtimizda ishlab chiqarilsa ham, belgilar chet davlatlarning nomidan bo'ladi. Masalan, Shedrae dusha shokoladi Nestle kompaniyasiga qarashli, Vazdushniy shokoladi va Yubileyniy pechenye AQShdagi Kraft Foods kompaniyasiga qarashli. Mishka va Sever shokoladi esa Norvegiyadagi Arkova kompaniyasiga, Domik v derevni sutli mahsuloti esa AQShdagi PepsiCo kompaniyasiga tegishli. Rossishka va Prostokvashina esa Fransiyadagi Danone kompaniyasiga. 48 kopeyk muzqaymog'i ham Nestlega qarashli. Baltika va shunga o'xshash pivolar esa Daniyadagi Carlsberg kompaniyasiga qarashli. Tez tayyor bo'ladigan lapshalar aslida qanday qilinadi? Har birimiz bir marotaba bo'lsa ham ularni iste'mol qilib ko'rganmiz. U noto'g'ri ovqatlanishni top 10 taligiga kiradi. Ba'zilar uni muntazam iste'mol qilishadi. Masalan, men talabalik vaqtimda doim shunday qilar edim. Lapsha juda ham arzon va ortiqcha kuch talab etilmaydi. Shu sababli u juda mashhur. Masalan, uni ishga olib ketishingiz mumkin va saqlash muddati ham katta. Ammo bu yerda uning foydali taraflari tugaydi. U tayyorlanish uchun bug'doyning eng arzon navi ishlatiladi. So'ng uni qattiq qilib yopishadi va glyumot natriy qo'shishadi. Bularning barchasi lapshaning yana mustahkam qiladi. Lapsha tez tayyorlanishi uchun uning tarkibiga turli xil hid va ta'm beruvchi moddalar qo'shiladi. Bundan keyin uni maxsus mashina yordamida maydalashadi. Suv va tuz aralashtirishadi. Bu yerda uni yaxshilab aralashtirib maydalashadi. So'ng uni uzun tasmalarga bo'lib chiqishadi. Bundan keyin u yana bir nechta mashinadan o'tadi. Uni jingalakli holatiga keltirish uchun mashinadan o'tkaziladi va 10 daqiqadan so'ng termik o'zgarishlardan o'tadi. Chiqib qolgan kraxmalni tuzli suv bilan olib tashlanadi. Termik o'zgarishlardan so'ng uni 150 gradusda qovuriladi. Bundan keyin uni 25-30 gradusda muzlatishadi va tayyor mahsulotni do'konlarga jo'natishadi. Aslini olganda ularni iste'mol qilish, qilmaslik o'zingizga havola. Shunchaki nima sababdan tez tayyor bo'lishi va saqlash muddati nima sababdan ko'pligini bilib olishingiz lozim. Umid qilamizki, siz o'zingiz uchun kerakli ma'lumotlarni bilib oldingiz. Albatta like bosishni va kanalimizga a'zo bo'lishni unutmang. O'ylaymanki, ushbu sonda o'zingiz uchun kerakli va foydali bo'lgan ma'lumotlarni oldingiz. Aziz do'stlar, har biringizning bizga bo'lgan e'tiboringiz juda ham muhim. Shuning uchun albatta like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. O'zingizga doim g'amxo'rlik qiling va albatta sog' salomat bo'ling. Ko'rishguncha.